Ovsin, sizda gapim bor Voy, edi. meni ham birinchi men gapirib oling. Sizcha shunaqa chiroyli bo'lganingiz uchun sizga rahmat aytmoqchiman. O'zingizdan-chi go'zallik taratasiz. Mana sochlaringiz ham shunaqangi chiroyli qilishib turibdi. Hammasi uchun rahmat. Ovsin, sizga minnatdorchilik bildirmoqchi edim. Shunaqangi pokiza, mehribon, soddadil qilib onangiz menga tug'ib berganlari uchun minnatdorman. Voy, Rahmat. O'zim sizga rahmat aytmoqchiman. Har doimchi ish qilmasam ham oyijonning oldilarida hamma ishni ziyoda quvvatlar deysiz, podдержкадasiz. Rahmat. Ustoz, ovsinimga minnatdorchilik bildirmoqchi edim, lekin u menga birinchi bo'lib rahmat etdi. Shunda koinotga yuborgan zaproslarim yechilyaptimi? Umida ustoz, men ana obisinimga rahmat aytaman desam, u ham menga minnatdorchilik bildiryapti. Shunda meni o'ng-og'zim ochilyapti, yo u menga o'zimda ichimda o'ynab beryaptimi? Shukronalik kursidan nimalarni o'rgandingiz? Onlayn o'qiyapman. Aytdim menga o'zingizdan o'zingiz minnatdorchilik bildirmaysiz deb. Yo, ishlang.